assalomu alaykum efirda mavzu ko'rsatuvi qadrli tele tomoshabinlar ma'lumki yurtimizda yashab ijod etgan buyuk alloma mutafakkirlarning boy ilmiy ma'naviy merosini tadqiq etish ular asarlarini ommalashtirish tariximizni o'rganishda muhim ahamiyat kasb etadi shu bois keyingi yillarda davlatimiz tomonidan bu boradagi ishlarga katta e'tibor qaratilmoqda biz bugun shu mavzu doirasida suhbatlashamiz studiyamiz mehmoni imom buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi direktori shovosil ziyodov bo'ladilar avvalo studiyamizni xush ko'rdik assalomu alaykum shovosil uh, aka sizni qo'lyozmalar bo'yicha mutaxassis sifatida juda yaxshi bilamiz va keling dastlab suhbatimizni o'sha qo'lyozmalar tarixi haqida ularni shakllanish tarixi haqida boshlasak uh, darhaqiqat kitobbat tarixi haqida so'zladigan bo'lsak bu o'sha uh, qur'oni karimni ilk nusxalariga borib taqaladi bilasiz o'sha uh, birinchi ilk nusxalar o'sha yettinchi sakkizinchi asrlarda o'sha qur'on nozil bo'lgandan keyin ko'chirish ishlari boshlangan bu o'sha usmon roziyallohu anhu tomonidan ko'chirilgan ilk qur'on nusxasi hisoblanadi shundan keyin uni bir nechta nusxalari ko'chirildi va ular keyin dunyogake tarqaldi shundan so'ng bilamizki o'sha aynan kitobat san'ati ya'ni yozma yoki og'zaki ijoddan uni yozmag ko'chirishdi ya'ni dastlabki o'sha e, arab yozuvidagi yozuvlar astlab dastlab u terilarga yoki papiruslarga yoki hatto yog'ochlarga suyaklarga yozilgan bo'lib keyinchalik esa u sekin sekin takomillashib boshladi va o'ninchi asrlardan boshlab qog'ozga o'ta boshladi va buni bilamizki o'sha usmon nusxafining ko'p to'rtta nusxasi bor dunyoda hozir bittasi o'sha musulmonlar idorasi o'zbekiston musulmonlar idorasining kutubxonasida saqlanadi va u aynan teriga yozilgan ya'ni kik terisiga yozilgan bir nusxasi hisoblanadi qolgani bitta nusxasi stambulda saqlanyapti bittasi qohirada bittasi bu a, sana shahrida ya'ni a, yaman davlatining sana shahrida saqlanadi umuman olganda bu nusxalarni qog'oz shakli ham juda qiziq masalada chunki qog'oz aslida o'sha xitoyda a, masalan paydo bo'lgan deymiz yoki kashf etilgan bo'lsa ham lekin bizdagi samarqand qog'ozini kashf etilishi olamshumul gap nimaga deng chunki biz bilamiz o'sha to'qqizinchi o'ninchi asrda o'sha biz bizni buyuk daholarimiz buyuk ajdodlarimiz bobokulonlarimiz farg'oniy bo'lsin xorazmiy bo'lsin imom buxoriy bo'lsin hammasi hammasi nimaga yozdi degan savol tug'iladi aynan qog'ozga yozilgan va shu paytda samarqand samarqand qog'ozi ishlab chiqariladi va samarqand qog'ozi shunchalik puxtaligidan uni shunchalik chidamliligidan butun musulmon diyoriga o'sha hatto o'sha g'arbgacha o'sha mag'ribgacha borib ya'ni samarqand butun dunyo musulmon o'lkasiga o'zini qog'ozini eksport bu ham bitta kashfiyot aslida albatta uni biz bilmaymiz hozir kim uni kashf qildi masalan samarqanddagi qaysi olim kashf qildi lekin samarqand uchun y umuman musulmon olami uchun bu katta bir olamshumul e, kashfiyot edi chunki qog'ozga qo'yilmasa biz hozirgi uh, manbalarni asarlarni qanday o'qiyerdik degan savol tug'iladi va o'ylaymanki bu qog'ozni ya'ni birinchidan kashf etilishi va uni keyinchalik butun o'sha arab o'lkalariga arab diyorlariga ko'chib o'tishiga ham aynan allomalarimiz o'sha ahmad farg'oniy bo'lsin <imitation> mahmud xorazmiy bo'lsin <imitation> zamaxshariy bo'lsin buxoriy bo'lsin o'shalarni ham ulushi katta deb o'ylayman chunki ular bilasiz o'sha bag'dod akademiyasida shu ma akademiyasida borib o'zini faoliyatlarini yuritishgan o'zini kashfiyotlarini farg'oniy ham xorazmiy ham o'sha algoritmni o'ylab topgan xorazmi ham aynan shu devordan ketib u yerga borgan menimcha shu ham qandaydir sabab bo'lgan bo'lishi mumkin keyinchalik esa bu qog'oz evolyutsiya ya'ni rivojlanib rivojlanib hatto o'sha o'n to'qqizinchi o'n sakkizinchi asrga kelib qo'qon qog'ozi ham mashhur bo'lib boshladi u samarqand qog'ozidan ham o'ta puxta qog'oz yoki o'ta yupqaligi bilan samarqanddan farq qilardi u yerda tegirmonlar bo'lgan ya'ni qog'oz ishlab chiqaruvchi tegirmonlar bo'lgan hozir mana samarqandda o'sha qonigil degan joyda bir tiklangan samarqand qog'ozini samarqandqqilish lekin tarix o'sha yoqqa boradi ya'ni to'qqizinchi' birinchi o'sha uh, nimasi bo'ladi birinchi renessans uh, uh, davriga yoki o'sha birinchi uyg'onish davriga yetib boradi va, va sekin sekin u kitoblar ko'paya boshlandi musulmon diyori kengaya boshlagan sari uh, asarlarga qur'onga hadisga islom ilmlariga oid asarlarni o'qishga ehtiyoj paydo bo'ldi tabiiyki shu asarlar nimaga ko'chiriladi qog'ozga ko'chirilgan va o'sha imom buxoriyni sahihil buxoriy yoki oshu jomi sahih deb nomlangan mashhur asar ham birinchi qog'ozga ko'chirildi keyinchalik u tarqaldiuun butun hozirgi kunda o'sha malayziyadan tortib mag'ribgacha borgan butun hududda qaysi bir masjidga yoki qaysi bir oliy ta'lim muassasasiga yoki bir madrasaga kirsangiz u yerda qur'oni karim bilan bir qatorda şey o'sha imom buxoiy sahihl buxoriy asari turibdi bularni hammasi o'rganish tadbiq etish yoki yangi nusxalarini topish biz uchun hozir dolzarb bo'lib kelyapti chunki dunyo kutubxonalarini ko'rib keldik biz masalan shu fransiya kutubxonasida yoki o'sha buyuk britaniyani oksford shahrida budlan kutubxonasi bor yoki shu germaniyani bir nechta kutubxonalari yoki turkiyada juda katta merosga ega bo'lgan kutubxonalar sulaymoniy kutubxonasini no, o'zida necha minglab buxoriylar necha minglab samarqandliylar necha minglab xorazmiylar yoki necha minglab nasafiylarni asarlari saqlanib saqanapti bir narsa qiziqda o'sha sharq uyg'onish davrida allomalarimiz turli xil yo'nalishlarda kashfiyotlar qilishgan ular bir biridan xabardor bo'lishganmi ha xabardor bo'lishgan chunki bu to'g'ri hudud jihatdan oladigan qarasak masalan kimdir samarqandda kimdir buxoroda yoki kimdir marvda yoki kimdir bog'dodda yoki kimdir damashqda bo'lsa lekin ilm ahlida ilm ya'ni ilm olish jarayonida bu qandaydir bir maktab bu maktablar ya'ni maktablarda bo'layotgan voqealar masalan bog'dod akademiyasida bo'lsa yoki samarqand shahridagi yoki buxoro fiqh maktabida bo'lgan voqealar shunchalik tez tarqalganki ya'ni xalqdan xalqdan og'zdan og'zga o'tib u keyingi bosqichlarga ko'tara boshlaganda mana masalan o'sha imom buxoriyni oladigan bo'lsak imom buxoriyni o'sha hayot davomida ikki marta imtihon qilinadi bittasi bog'doddagi imtihon degan bir tarixiy voqea bor bu o'sha manbalarda kelgan ya'ni bog'doddagi imtihon shunday bo'ladiki ya'ni bu aslida u arab bo'lmagany ajam ajam degani ya'ni bir ajnabiy hadislarni bizga o'rgata boshlayapti kelinglar tekshirib ko'raylik o'zi zi haqiqatdan ham shunga loyiq odammi deb shu o'nta ulamo yig'iladi bog'dodda katta katta o'sha hadis bo'yicha muhaddislar yig'ilib uni imtihon qilishadi yani har bir muhaddis o'ntadan savolni ya'ni o'nta hadisni har biri isnodini isnod degani u o'zgartirib berishadi ya'ni chalg'itib o'rnini almashtirib berishadi o'ni almashtirib berishgandan keyin imom buxoriy har bir muhaddisni eshitgan so'zini men unday hadisni bilmayman deb turaveradi imom buxoriy keyin hamma tugagadigandany tugadimi deydi tugadi degandan keyin har bir muhaddis bergan savolni qarang birinchi o'zinikini qaytarib o'ziga yetib beradi siz mana bunaqa dedingiz lekin siz shu yerda xato qildizdi keyin o'zini Uh, to'g'ri variantini aytadi xuddi go'yoki bugungi uh, kunda o'sha ekspertga nisbatan o'sha talaba uh. aytayotgandek shundan keyin o'sha dunyodagi o'sha e'tirofni o'shayeda men aytmoqchi bo'lganim o'sha vaqtda ham o'sha ilm mm, bir biriga tarqalganligini bir biriga o'sha tez axborot ah almashiuvi ah al tezligini ko'rish mumkin chunki uni buxoroga kelishini odamlar necha mingta odamlar kutib olishini tarixiy manbalarda borda imom buxorig kelayotganligini bu o'sha qaytayotganda buxoroga qaytganda necha mingta odam yo'lga chiqdi demak kimdir unga yetkazgan shu xalqqa um, shunaqa narsa so, yoki buxorodan samarqandga kelishi masalasi shunday <laughs> favqulodda iste'dod egasini paydo bo'lishiga nima turtki bergan deb o'ylaysiz uyg'onish davrida bunday iste'dod egalari judayam ko'p bo'lgan to'g'ri emasmi nima turtki bergan deb hisoblaysiz darhaqiqat bir narsani aytish kerak bizni ya'ni mintaqamiz avval ham yani islom dini kirmasdan oldin ham bu yerda madaniyat bo'lgan ya'ni oldingi madaniyat ya'ni islomdan oldingi madaniyat deb batasak yoki o'sha parfiya kushon davlatlari turk qoqonligi bo'lgan bu yerda bu davlatlarni hammasi ham o'zida madaniyati bo'lgan ya'ni kimdir san'ati kimdir madaniyati kimdir tarixi kimdir adabiyoti bilan mashhur bo'lgan bu ya'ni islom madaniyati quruq joyga kelmadi quruq joyga kelmadi ya'ni madaniyat ustiga tushganligi uchun ham u keyingi bosqichga ko'tarilib birinchi renesans paydo qildi o'zi bu yerda ilmga chanqoq xalq de yashayapti demoqchisiz ha ilmga chanqoq xalq yashagan uni ustiga yangi madaniyat islom madaniyati kirib qo'shilib u bilan uyg'unlashib ketib yangi bir taraqqiyot yoki yangi bir bosqichga ko'tardi o'sha aynan birinchi renessans tarix ham shunga borib taqaladi deb o'ylayman chunki bu yerda o'sha farg'onani o'zi masalan ahmad farg'onini o'zi qancha ijod yoki o'sha xorazmiyni aytadigan bo'lsak uni o'sha algoritm atamasini hozir butun dunyoda ishlatadigan bizna har bir elektronikamiz bor masalan oddiy tutadigan mobil telefoningiz ham yoki ud kompyuter ham tagini qarasangiz xorazmiy turibdi agar xorazmiy algoritmni kashf etmagan edi biz hozir shunday o'sha kashfiyotlardan <laughs> foydalanishga <laughs> ega bo'lmasdik albatta yoki beruniy ibn sino ularni sanab adog'a yetib bo'lmaydi deb o'ylaymanda shu imom buxoriy ham shu yerda yashaganda aslida imom buxoriyni ko'plab asarlari bor masalan hozirgi kunda o'sha asosiy asarlardan bittasi al buxoriy asari o'sha eng mashhur asari bu o'sha o'sha hadislarni to'plaganlari bilan birsa ikkinchi asari adab al mufrat odob axloq oid asar u hadislarni ichidan ya'ni hamma hadislarni ichidan eng odob axloqqa oid yig'ilganda masalan ota onaga bo'lgan haligi munosabat oiladagi munosabat ota bola o'rtasidagi farzand orasidagi munosabatlarni hammasini o'sha adabl mufrat asaridayoa yoki boshqa asarlar ham bor tarix kabir tarixiy sag'ir katta tarix kichik tarix tarix bu tarixiy asarlar demak yillar davrlar mobaynida shakllangan xalq madaniyatini ko'rsatib bergan to'g'rimi o'sha shakllangan mukammal madaniyatni biz hozir uh, qariyb ming mingga yaqin qo'lyizmasini topdik bu butun jahon bo'yicha bu o'sha germaniyadan yoki fransiyadan olib keldik buyuk britaniyadan misrda turkiya nusxalari hatto qozon ya'ni rossiyani qozon shahrida ham bor ekan uni olib kelishga hamasar bo'ldi hozir mingga yaqin nusxalari bor ya'ni, yani bizni elektron shakldagi uh, nusxalar bularni ustida uh, tadqiqotlar olib boryapmiz kimdir uni aynan nusxalarini ustidan tadqiqot olib borish yo'nalishi şey, yani, ham borda bizda qanday farqlar bo'lgan u nechinchi yil ko'chirildi eng qadimgisi ular qaysiga asos bo'ldi chunki yunoniy nusxasi deyiladi eng yani, mo'tabar nusxasi shu yunoniy nusxasi bu nusxasi ya'ni boshqa nusxalarni ko'payishiga nima desa bo'ladi asos bo'lib xizmat qilgan nimaga degan savol tug'iladi chunki aynan shu yunoniy nusxasi bir ming ikki yuz o'n uchinchi asrda deylik o'sha damashqli yunoniy degan bir odam uni o'sha vaqtdagi o'n uchinchi asrdagi dunyoda mavjud bo'lgan nusxalarini olib kelib tekshirib xatolarini to'g'ilab tahlil qiladi va u yangi bitta nusxa yaratadi ya'ni xatolardan xoli bo'lgan nusxasini va shu asosda keyin yana keyingi bosqichga o'tadi ya'ni yangi ko'chirilishlari undan keyin bo'ladi uni bilasiz undan keyin sharhlar bo'lgan ko'plab sharhlar yozilgan hozirgi kunda ham u sharhlar yozilishi to'xtayotgani yo'q masalan imom buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi aynan hozirgi zamonaviy sharhlarni ustida tadqiqot olib boryapmiz xorijdagi qo'lyozmalarni o'rganish bo'yicha ularni yurtimizga olib kelish bo'yicha gapiryapsizlar bu boradagi ishlar o'zi qachon boshlangan edi va bugun qanday natija <imitation> beryapti Uh, bu o'sha uh, aynan markazimizni tashkil etilganda uh, boshlangan edi uh, birinchi bo'lib biz uh, buyuk britaniyaga bordik o'sha uh, xodimlar bu yerda mutaxassislar bilan birgalikda u yerda o'sha bodlan kutubxonasiga yoki uh, british muzem deydi ya'ni um, britaniya uh, muzeyini kutubxonasi bor shularga Şun, kirishga muyassar bo'ldik va u yerdagi e, ya'ni ularni rahbariyati bilan gaplashib qo'lizmalarni olib kelish bo'yicha dastlabki e, kelishuvlarga erishdik va sekin sekin hozir yig'ib boryapmiz e, shundan so'ng e, biz fransiyaga bordik fransiya o'sha parij e, milliy kutubxonasida uchrashuv bo'ldi hatto luvr muzeyiga kirishga muyassar bo'ldik u yerda aynan sharq ekspozitsiyasida e, bo'ldik va u yerda o'zimizga kerakli ma'lumotlarni ya'ni bizni diyorimizga oid tarixga oid ashyolar dalillar kitoblarni ko'rishga muyassar bo'ldik hozir fransiyani yanglishmasam fransiyani o'zidan ikki yuzgacha yaqin qo'lyozma olishga muyassar bo'ldik ya'ni u imom buxoriy yoki imom termiziy mo boshqa allomalar kabi ikki yuzga yaqin qo'lyozmasini keltirdik keyin germaniyaga bordik u yerdagi bir nechta markazlar bir nechta ya'ni ilmiy tadqiqot markazlari yoki kutubxonalar bilan uchrashdik o'sha berlin kutubxonasida o'zimizni kitoblarni bir, bir taqdimotini o'tkazdik hozir bizani markazimizda maxsus fond bor qo'lyezmalar fondi bor u yerga besh yuzdan ortiq qo'lyezmamiz bor bu turli davrga oid eng qadimgisi o'n to'rtinchi asrdan boshlab qih kalom tafsir hadis adabiyot mantiq ilmlari arab grammatikasiga oid yoki tarixga oid hatto meditsinaga oid kitoblar ham borki maxsus ajratilgan xonada saqlanadi ko'p kitoblarni kimdir bizga sovg'a qildi o'z shaxsiy fondlaridan kutubxonalardan aholi sovg'a qilganlari bor sotganlari bor bizga hadya qilganlari bor bularni hammasi tabiiyki restavratsiyaga muhtoj ta'mirga muhtoj chunki uh, bilasiz hamma o'zini uyida yoki o'sha o'zini kutubxonasida bunaqa sharoitlar yo'q ya'ni uni iqlimi bo'lishi kerak yillar nechi yuz yillar davomida u saqlanib kelganku albatta ularni uh, birinchi bizni asosiy birinchi yo'nalishlardan uni biz restaratsiya qilishimiz kerak chunki umrini uzaytirishimiz kerak chunki o'sha uh, sovet bilasiz sovet davrida o'lab qo'lyozmalar hatto o'sha mm, ko'milgan o'sha devor to'chalarga bekitib ketgan hatto suvga oqizgan holatlarni ham eshitganmizda hozirgi kundagi asosiy bizlarni maqsad hozirgi kunda xalqimiz qo'lida saqlanib qolgan qo'lyozmalarni sotib olish ularni saqlash uni restaratsiya qilishimiz kerak bu qo'lyozmalar faqat imom buxoriy faoliyati bilan bog'liq emas shu asnoda demak uh, boshqa llomalarni ham bir qimmatli qo'lyozmalari ham qo'lga kiritilayotganekanda to'ppa to'g'ri to'ppa to'g'ri chunki hozirgi kunda mana biz biz bilamiz faqat masalan hadis ilmidan hadis ilmini o'zida o'sha samarqand o'lkasida yoki masalan umuman maorn nahrda samarqandni o'zida to'rt yuzta muhaddis bo'lgan ekan biz faqat imom buxoriyni bilamiz yoki dorimiyni bilamiz yoki o'sha termizdan termiziyni bilamiz lekin to'rt yuzta yana muhaddis qayerga ketdi ularni har biri ham o'sha keyingi allomalarni shakllanishida muhit bo'lganku yoki masalan imom buxoriyni shogirdlari keyingi asrlarga o'sha ilm yetkazganku faqat hadis ilmida emas masalan tafsir ilmida deyish mumkin yoki o'sha kalom ilmida deylik masalan motrudiy masalan o'ninchi asrda yashagan bo'lsa motrudiyni keyingi asrlarda kim uni rivojlantirdi motrudiy kalom maktabini kim rivojlantirdi ularni kim saqlab qoldi ularni asarlari qani ularni o'zi o'rganish bir katta bir tarixiy jarayonda nasifiylar o'z nechda abu hafs nasafiy bor abu muin nasafiy abu barakat nasafiy aziddin nasafiy nasafiylarni o'zi qancha buxoriylarni <ORISTAhh> o'zi qancha samarqandliklar qancha o'sha biz markazimizda bir ensiklopediya qildik bu kitobga ko'zim tushganda o'rta asr sharq allomalari ensiklopediyasi umuman bu nashr etilganiga bu kitob ancha bo'ldi shekilli ancha bo'ldi lekin biz qayta nashr qilyapmiz mana shu bir ikki oy uch oyda yangi nashr chiqadi bu kitobda qancha alloma olti yuz olti yuzta alloma kiritilgan hamma ma'lumot emas olti yuzdan aslida ko'p tabiiyki olti yuz biz biz nma uh, uh, birinchi bosqichda nima e, bo'ladi erishgan yutuqlarimizni e'lon qildik faqat xolos olti yuzta alo bilan uni e, bir ming ikki yuzta qilishi ham mumkin ikki ming to'rt yuzta qilishi ham mumkin uni ya'ni soni yildan yilga oshirib borishi mumkin chunki yangi manbalar yangi qo'lyozmalar uni hammasi yangi bir shaxsni e, yoki yangi bir e, mutafakkir yoki mutakallimni yoki muhaddisni yangi topish mumkinda har bir yangi qo'lyozma tagida manba tagida yangi bir allomani hayoti uni taqdiri yotibdi aslida hozir mana siz tilga olgan olti yuzta o'sha allomani hammasi bizni mamlakatimizdan to'g'ri to'g'ri turli hududlardan buxoriylar masalan masalannecdir buxoriylar samarqandliylar xorazmiylar marg'iloniylar <Sess> umuman samarqand va buxoro asosiy madaniy markaz bo'lgani bilan birgalikda boshqa shaharlar ham madaniy qatamlar ko'p bo'lganda masalan o'sha nasaf shahri yoki osha termiz shahri qancha termiziylar borda ular ham madaniy markaz bo'lib turganda yoki o'sha hozirgi o'sha usturshona degan usturshona hozirgi jizzax hududini katta hududni oladi osha yaqinda bir tadqiqotlar no, hız şey, davomida ya'ni samarqandda de chokardia degan qabriston bor bu qabriston uh, bilmayman balki dunyodagi musulmon o'lkasidagi eng qadimgi qarimistondan bittasi o'sha bittasi bittas, makkada yoki madinada bo'lsin o'shalar kabi juda katta uh, qabriston u aynan abu mansur motrudiyni qabri joylashgan shu shaida shahar o'rtasida registondan ujoq um, bo'lmaganda o'sha qabristonni konstruksiya qilishlarida davrida toshlar topilgan tosh shu qabr, uh, qabr tosh o'sha oldingi e, bir shakli ya'ni temuriylar davridan keyin sandiq shaklida lekin undan oldin o'sha o'ninchi o'n birinchi o'n ikkinchi asrda qayroq tosh shaklida bo'lgan va u yerda yozuvlar bor shu yozuvlarni o'qib juda qiziqdik bu yozuvlarni o'sha um, ustozimiz ashirbek mo'minov tadqiqot qilib bir kitob nashr qildilar qizig'i shundaki bu bu ma'lumotlar o'sha e, o'ninchi asrda yozilgan va qizig'i shundaki u qanaqa qilib qayroq toshga o'yilib yozilganligi bitta sir ikkinchisi esa undagi ma'lumot chunki qo'lyozmadagi yoki <laughs> manbadagi ma'lumot ko'chirilish davomida o'zgarib qolishi mumkin lekin u tosh o'n asrdan beri turibdi va o'sha yerdagi ma'lumot o'n asrdan b o'zgarmay turibdi o'sha yerda o'sha aynan uzgandiylarni yoki jizakilarni <laughs> ustrushoniylarni <laughs> yangi nomlarni topdikda ya'ni bu haligi biz olti yuzta ensiklopediya qo'shmagan yana uyerd qirqta odam turibdida yana hozir mana e, tarix muzeyida nechtasi bor uni arxeologiya instituti bor samarqand o'shani fondida nechtasi turibdi yoki e, xo'ja abu davron degan joyi bors uyerda nechtasi turibdi bularni hammasini tekhsangiz yana -y. yangi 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 ma'lumotlar bilan ko'payib boryapti demak shunaqa me'moriy yodgorliklar ham ko'p narsa berar ekanda ko'p ma'lumot berar ekan juda ko'p ma'lumot beradi juda ko'p ma'lumot beradiki bu ma'lumotlar o'sha haligi bizni ocshiq qolayotgan joylarimiz borku masalan o'sha nega unday bo'lu degan savollar nega bunday bo'lgan degan savol o'shalarni to'ldirishga yordam beradi har bir masalan yangi topilma yoki yangi manba ham masalan abu hafs nasafiy degan juda mashhur allom o'tgan ham muhaddis ham uh, mutakallim ham faqih ham tarixchi bo'lgan shu tarix kitobi bor al qandi ulamoi samarqand -Kant. samarqandga oid tarix kitob deb yozilgan shu asar ichidan yangi yangi azolarn topdikda yangi yangi manbalar yangi yengi shaxslar yangi yengi, -yengi, yengi, -yengi, yengi, -yengi, yengi, -yengi olimlar ya'ni shunchalik ko'p bo'lganligini hozir masalan o'sha kitobni qayta nashr bo'lishi ham şey, masalan hozirgi tadqiqotchilar uchun kashfiyotda samarqand tarixida qanaqa allomalar bo'ldi kim bilan shug'ullandi kimga shogird bo'ldi u qaysi shogirdlari chiqdi degan ma'lumotlarni shu kitobdan olyapmiz endi shu allomalarni nomlarini kitobga kirgizish yoki ma'lum bir asarlari haqida gapirish uchun ham asoslar bo'lishi kerak to'g'rimi nimalarga asoslanadi qancha bir dalil bo'lishi kerak masalan bitta nom chiqargan bilan uni biz alloma sifatida e'tirof etavermaymizu to'g'rimi to'g'ri birinchi dissertatsiyam abu mansur motrudiy haqida edi shu haqida gapirib bersam motrudiyni o'rgana boshlaganimda ulug' ustozlar yozib bergan kitobda motrudiy haqida shu ikki abzas narsa bor edida shu ikki abzas narsani qanday qilib uni ekanman qanday qilib uni dissertatsiya qilar ekanman degan xayol odamni qiynardi boshida o'sha hozir yigirma yil qariyb yigirma yil bo'lib qoldi keyin sekin sekin o'sha yevropadagi o'sha markazlarga borib yoki kutubxonalarga borib motrudiy umuman kalom yoki mutakallim yoki shu motrudiy hayoti haqida kimlar nima yozgan bo'lsa hammasini qidirishga harakat qildim ularni yig'dim ularni tahlil qila boshladim oldin yig'ib olib kelib masalan turkiyaga borib fransiyaga borib qo'lyozmalarini o'sha turkiyadagi nusxalari eng uh, qizig'i tomoni shundaki o'sha motrudiyni yagona bitta uh, asari bor tavhid degan yagona nusxasi kembrijda saqlanadi buyuk britaniyani kembrijda saqlab saqlanadi o'sha asosida butun dunyodagi musulmonlar motrudiyni e, tahfidini o'qiydi ya'ni qo'lyozma to'g'ri lekin uni nashr qilishgan bir necha qayta qayta nashr bo'ldi bir ming to'qqiz yuz yetmish birinchi yil birinchi nashri bo'ldi fathulla xulayev tomonidan keyinchalik turkiyadagi to'po degan bir mashhur professor uni nashrga tayyorladi ya'ni aytmoqchi bo'lganim agar u har bir masalan kitob qo'lyozma shaklida qolib ketsa bo'ldi masalan o'sha kimbrijda saqlanayotganini bilmasak edi biz matruddiy tahfidini o'qimasdan o'qmagan bo'lardik hozir ya'ni hozirgi qo'lyozmalarni yig'ishni asl negizidan shu yotibdida ya'ni har bir asarni biz bilmaymiz biza shunaqa asarlar borishligi bo'lishi mumkinki hali biz ko'rmagan bo'lishimiz ham mumkin bilmaymizku lekin qisqa bir ma'lumotlar keladia qisqa ma'lumot keladi masalan bibliografik asarlarda keladi masalan motruddiyni masalan mahadir shariya degan asari bor hikoyat asari bor lekin bizda yo'q lekin hozir biz uchun u chiqib qolsa biz biz uchun bir kashfiyot farg'onani bitta asarimi har bir bitta kashfiyot agar masalan o'sha kembrij o'sha o'zini katalogini chiqarmaganda uni hech kim bilmasdi matrudiyi asarini borligini <laughs> matru va bizni faqat o'sha uh, motruddiyni taviloti qurgan degan asari bor o'sha bizani uh, abroyxon beruniy nomidagi sharqshunoslik institutida bor yoki o'sha turkiyadagi bitta uh, kitobimdan o'rganib qolaverardikda ya'ni uni boshqa qarashlarini bilmay qolardik shuning uchun aytamanki hozirgi kunda umuman qo'lyozmalar umuman qo'lyozmalar bilan ishlash ular bo'yicha mutaxassislarni ko'proq shakllantirish kerak imom buxoriy asarlari ko'proq qaysi hududdan topilyapti bu ham juda qiziq savol chunki aslida imom buxoriyni qo'lyozmalarini bizni davrda juda kam yetib kelgan hozir o'zbekiston butun o'zbekistondan oladigan bo'lsak o'sha abrayhon beruniy nomidagi sharqshunoslik institutida qariyb yigirmata qo'lyozma nusxasi bor samarqand davlat universitetida bir nusxasi bor va o'sha bizni imom buxoriy xalqaro tadqiqot markazida bitta nusxasi bor ya'ni bu asl nusxa shaklidagi ya'ni kitob shaklidagi nusxalari va yana shuni aytish mumkinki bizda hozir dunyodan to'plangan mingga yaqin bu elektron nusxas saqlangan misr yoki saudiyalarda ularni ularni qo'llizmalari jamlanib o'rganib bo'lingan ayniqsa yevropaning yevropada hamma kutubxonalar deyarli kataloglashtirilib raqamlashtirilib ilmiy muomala kiritilib bo'lgan u yerdan yangi bir narsa topish qiyin turkiyadan bo'lishi mumkin masalan yaqinda turkiyaga safar qildik biz o'sha şa denizli shahrida pamukkala universiteti bor pamukkala universitetida tadqiqot markazida bitta kutubxonasiga kirdik qo'lyozmalari bor ekan imom buxoriy bormi desam ha bitta olgundik shu hozir bittasi yangilik bo'lib turibdi chunki u hali katalogga ham kirmagan va u haligi ilmiy muomalaga kirmagan u yerda yangi nusxalar topilishi mumkin afrika shimoliy qismidagi arab mamlakatlari deylik tunis jazoir o'sha mavritaniya davlatlarida bo'lishi mumkin va eronda bo'lishi mumkin eron ham qaysidir jihatdan o'sha vaqtlarda o'rta asrlarda qo'lyizma madaniyat kitobat madaniyati kuchli bo'lgan ko'p kitoblar ko'chirilgan o'sha qum degan shahri bor qum degan shahrida de katta bir qo'lyizma fondi bor hatto shu o'rta osiyo markaziy osiyoda umuman o'zbekiston hududidan ketgan ko'plab qo'lyuzmalarni nusxalarini o'sha şa qum shahrida topish mumkin va bizni ya'ni o'zbekiston hududida ya'ni chunki haliyyam odamlarni masalan uyida saqlanadi kimdir uni qo'rqadi olib chiqqani bizga ko'rsatgani biz hozir bir loyiha qilyapmiz ya'ni aytyapmizki yana xalqqa murojaat qilib kimni uyida qo'lidima bo'lsa marhamat masalan samarqandda yashaydigan bir aholidan bir shaxs olib kelib mayli o'ziniki bo'lib turaversin lekin saqlash uchun bizaga berib tursin xohlagan vaqtda o'sha qo'lidan olib ketishi mumkin o'zini lekin biz uni saqlab beramiz nimaga bu biz uni ichidan yangi bir asar topsak yangi imom buxoriyni asarini topsak yoki imom buxoriy bizga yetib kelmagan asarni topsak biz uchun yangilikku biz buni saqlab beramiz ham biz yangi tadqiqotchi uchun manba bo'ladi yangi ma'lumotlar yangi ma'lumotlard bo'ladi shuning uchun ham biz shu uh, bir uh, loyihani o'ylab turibmiz ommaviy axborot vositalari orqali xalqdagi uh, qo'lidagi saqlanayotgan qo'lyozmalarni bizni markazimizga jalb qilishni o'ylab turibmiz shaosul aka mana siz ko'p davlatlarda bo'ldim deyapsiz mana shu ish yuzasidan tadqiqotlar yuzasidan izlanishlar yuzasidan endi umuman ularni shu qo'lyozmalarini o'rganish targ'ib qilish borasidagi ularning qaysi bir ishlari biz uchun qo'l keladi deb hisoblaysiz va bu narsa bo'yicha bir izlanishlar bir intilishlar bo'lyaptimi bo'lyapti birinchi masalani masalan aytmoqchi edim bu bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yil germaniyaga borganimizda ajoyib bir narsaga duch keldik ya'ni bir bu yangi bir uslub desa ham bo'ladi o'zi aslida bu yevropaga manimcha sharqdan borgan bo'lsa kerak chunki o'sha vaqtda ham masalan o'rta asrlarda ilk o'rta asrlarda deylik bizni allomalarimiz imom buxoriylar imom termiziylar bir joyda to'xtab qolishmagan ular ko'proq sayohat qilishgan masalan imom buxoriyning o'zi butun umri qariyb qirq yili sayohatda o'tgan u shaharga borib hadis o'rgangan madinaga borgan kufaga borgan bosga borgan marfga borgan damashqqa borgan bog'dodga borsgan oxiriga borgan ya'ni ilm izida izlab yurishgan man yevropaga borganim germaniyada bir narsaga ayon bo'ldim ya'ni u yerdagi professorlar ya'ni markaz deylik o'sha aynan o'sha uh, uh, germaniya qo'llizmalarini tadqiq etish markazi besh yilda ko'chib yurar ekan ya'ni bir yil besh yil berlinda o'tirsa bizni borgan yili u yena shahri deydi ya'ni besh yildan keyin u munxenga o'tib ketishi mumkin ko'chma institut ekanda ko'chma institut yo'q u binosi turishi mumkin lekin o'sha xodim yoki o'sha bo'yicha mutaxassislar besh yil shu yerda o'tiradi va keyingi yil besh yil boshqa joyda o'tiradi xuddi arxeologlar misol arxeologga o'xshas shuni ham o'ylayapman masalan uh, hamma masalan faqat toshkentda o'tirmasin masalan endi uh, man o'zimga tatbiq qilish mumkin bo'lgan narsalardan bittasi masalan besh yil professor masalan aynan qo'lyozma bo'yicha bo'lsin yoki malan bariri mutaxassislik bo'yicha besh yil toshkentda o'tirsin besh yil samarqandda o'tirsin besh yil buxoroda o'tirsin u yerda ham qaysidir sohalarni rivojlantirishimiz kerak shu qiziq bo'ldi menga birinchi yo'nalish ikkinchisi bu restavratsiya masalasi endi fransiyada ham germaniyada ham turkiyada shunaqa ko'p restavratsiyani shunaqa juda ajoyib shaklda yo'lga qo'yishibdi hayron qolasiz masalan eng oxirgisini aytib bering yaqinda mana ikki ming yigirma birinchi yil turkiyaga borib keldim turkiyani sulaymoniy kutubxonasi bor sulaymoniy kutubxonasi butun turkiyadagi kutubxonalarni birlashtiruvchi umumlashtiruvchi bir kutubxona hisoblanadi va shuni qoshida shifoxona bor ekan aynan qo'llizma uchun shifoxona qurilgan shifoxonada bir nechta bosqichlarda qo'llizmalarni tadqiq qilishadi kitob olib kirasiz tashxis qo'yishadi o'zi bu kitob nima bilan kasal varlag'inia qilish kerakmi muqovasini qilish kerakmi ichidagi zaharni tozalash kerakmi yoki har xil mikrobdan tozalash kerakmi shuni o'rganishadi tashxis qo'yishadi oldin xuddi insonga qaraygandek insonga qarayotgandek jarayon ya'ni qo'l yozmani o'rganish tibbiyot jarayonida qanday ko'chirgan bo'la hudday jarayon birinchi ichidagi mikroblarni o'ldirishadi ximikatlar bilan ichidagi mikroblarni o'ldirishadi chunki agar shu qo'lyozma u haligi asosiy qo'llozma fondiga kirib qolsa ichidagi boshqalarga yuqib qolar ekan boshqalarga yuqib qolar ekan birinchi uni tozalash himyoyviy tozalashdan o'tkaziladi xhimyoviy tozalashdan o'tgandan keyin keyingi bosqichga o'tadi bio tozalashni o'rgatishadi keyinchalik uni ya'ni o'tirib maslahatlashadi qog'ozini o'ylaymizmi muqovasini o'ylaymizmi yo yozuvini birinchi agar singan joyida muqovasi singan bo'lsa muqovani tuzatishadi qog'ozi masalan chirigan bo'lsa o'sha o'pkasi chirigan bo'lsa chirigan joyini tuzatishadi keyin yozuvini qo'yishadi yuragini tuzatishadi oxiri shu jarayon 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 bo'lib oxiri tuzalib chiqib ketar bu uzoqqa bormasa kerak bu jarayon menimcha yo juda juda qiyin bir xillar et, man borganimda aytishdi ayrim kitoblar juda tez bo'lishi mumkin kasalligiga qarab kasalligiga qarab tasxis qo'yiladi kasalligiga qarab agar o'sha muqovasi singan bo'lsa o'sha muqovani o'zini yamashadi xolos shunaqa hasharotlar bor o'n asr oldin hasharotlar hali ham tirik bo'lishi mumkinda shuning uchun ham hali ishlov berishadiki hali ham tirik bo'lishi mumkin qarangki qo'lyozmalar shifoxonasi ekanda u endi bizda ham mana shunaqa davr keldi nazarimda shunday qo'llanmalarga umuman qadimiy manbalarimizga allomalarimizni asarlariga mana shunday munosabatda bo'lish payti keldi shunday emasmi shunday mana hozirgi masalan prezidentimizni qarorlari ham aynan shunga yo'naltirilgan edi ya'ni qo'lyozmalarni saqlash uni tadqiq tətrik etish tadqiqotlar olib borish bo'yicha yaqinda chiqqan qaror ham ayni muddao bo'ldi aynan shu qo'lyozmalarni saqlash bo'yicha bu xabaringiz bor shu toshkentda islom sivilizatsiyasi markazi qurilyapti bu markazni ham asosiy maqsadlardan bittasi shu markaz binosida o'sha butun o'zbekistonni qo'lyozmalarni yig'ish hozirgi qo'lyozmalarni bir joyga jamlash hmm. ularni tadqiq etish restavratsiya ishlari ularni masalan keyingi yoshlarimizga umuman xalqimizga saqlab qolish keyingi alodga avlodga yetkazish bo'yicha ishlar olib borilyapti va o'ylaymanki hozir mana shu uh, koldin bekzod nomidagi institutda o'sha restavratsiya bo'yicha mutaxassislar tayyorlashimiz kerak keyin shaxshunoslik institutlarida manbashunoslik matnshunoslik bo'yicha yangi mutaxassislarni tayyorlashimiz kerak biz uni tayyorlashimiz mumkin uni restaratsiya qilishimiz mumkin uni saqlashimiz mumkin lekin uni kimdir o'qishi kerak eng muhim masala ham shu shu o'qish kerak targ'ib qilish kerak lekin bugun targ'ib qilish masalasi juda judayam jiddiy masala to'g'ri emasmi chunki shunchaki hozirgi yoshlar uchun hozirgi o'quvchilar uchun kitob berib qo'yishni o'zi bilan ish bitmaydi to'g'ri bunga zamonaviy boshqacharoq alohida bir maxsus yondashuv kerak nazarimdan to'g'ri emasmi to'g'ri yaqinda seminar trening bo'ldi bizni markazimiz va amerika qo'shma shtatlarini tinchlik instituti bilan bu yerda bizga shu ya'ni har bir bo'layotgan targ'ibot ishlari yoki umuman biz olib borayotgan ishlarni yangicha uslublarda yangicha bir kreativ bir shakllarda yetkazib berishini o'ylashimiz kerak axborot texnologiya shunchalik rivojlanib ketdiki biz ulgur olmayapmiz ochig'i masalan kichkina yosh bolalar bolalarimiz ham bizdan yaxshi masalan kompyuter yoki gadjetlarni yoki qandaydir o'yinlarni bizdan yaxshi bilishadi lekin a, biz ham ulardan qolib ketishimiz kerak emas yangi yangi uslubdagi metodlar orqali ularga oson va tezroq yetkazib beradigan usullarni topmas ekanmiz biz zamon orqaida qolib ketaveramiz va bu biz bizni o'sha ayni markazimiz hozir uh, bir uh, loyiha ustida ishlayapmiz ya'ni o'nta uh, haqiqat degan bir loyihamiz bor bu o'nta haqiqat o'sha uh, yurtimizdan chiqqan allomalarimiz haqida o'nta uh, fakt olamiz masalan imom buxoriy qachon tug'ildi qaysi asarla yozilgan mashhurligi nimada o'nta asosiy haqiqatni olamizda uni Uh, bu uh, rolik sifatida yoki um, diagramma sifatida uh, bir uh, ishlayapmiz bu ham bir ko'rgazmali qurol uh, bo'ladi ha xuddi shunikitobchasi ham bo'ladi xuddi shundiy mobil ilovasi ham bo'ladi masalan biz hoir uh, uh, o'ylayapmiz yani, uh, bir, yani bir platforma yaratishga ya'ni yurtimizdan chiqqan allomalarning asarlarini bir joyga jamlaydigan bir platforma yaratmoqchimiz. masalan imom buxoriyni qo'lyozmalari bo'ladi dunyoda qayerda qaysi joyda qanday qo'llizmalari sharhlar qayerda keyinchalik qanaqa tadqiqotlar olib borilgan um, yoki qanday maqolalar bor butun imom buxoriy bo'yicha dunyoda qanaqa maqolar yozildi ingliz tilida bo'lsin yapon tilida bo'lsin ya'ni butun dunyoda qaysi tilda imom buxoriy haqida yozilgan maqolalarni bir joyga to'plash ya'ni uh, ular haqida ishlagan işte filmlar bo'lishi mumkin turli xil multfilmlar bo'lishi mumkin kinolar bo'lishi mumkin badiiy film bo'lishi mumkin hujjatli film bo'lishi mumkin bularni to'plab bir joyga bir yig'sak har bir alloma haqida alohida bir majmua bo'ladi majmua bo'ladi lekin bu hozir loyiha hozircha o'ylab turibmiz shuni platforma qilib yaratsak lekin biz bajar bo'lgan bitta loyihamiz bu o'sha o'nta haqiqat degan katta banner shaklida bo'ladi har bir maktab yoki o'sha oliy ta'lim muassassisalariga yetzish yetkazilish rejalashtirilmoqda ya'ni u yerda eng buyuklari masalan imom buxoriy farg'oniy xorazmiy ulug'bek botirudiy kabi o'nta allomani sekin sekin uni ham mobil ilovalar yaratiladi ya'ni mobil ilovalarda o'sha nafaqat biz hozir bilib qolganimizdek faktlarni berishi haqiqatni o'zini berish emas balki savollar orqali viktorina orqali ularni qiziqtirish masalan imom buxoriyni bilasizmi deb masalan bir viktorina o'tkazib masalan savollar bo'ladi ya'ni test savollari har bir avlama bo'yicha o'ntadan yoki yuztadan bir savol tuzib qo'ysak har qalay o'quvchi yoki o'sha yosh uni harakat qiladi yechishga ya'ni qanchalik o'zimni ekanman sinovdan o'tkazishga harakat qiladi bu ham mening bitta usulda bu ham ya'ni yangicha yondashuv orqali yoki yangicha kreativ bir g'oya bilan chiqmas ekanmiz ularni qabul qilish juda qiyin boya siz o'sha xorijdagi o'sha havas qilarli bir ishlar haqida gapirdingizda zamonaviy tarzdagi ish faoliyat haqida gapirdingiz xuddi mana shu zamonaviy faoliyat bugungi kunda shu imom buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markaziga ham kirib keldimi to'laligicha markazimizni asosiy maqsadlaridan bittasi aynan o'sha imom buxoriy imom buxoriy kabi allomlarni o'rganish deb belgilangan bo'lsa shu paytgacha hozir bitta yutug'imiz o'sha qo'lyozmalarni yig'ish masalasidan oladigan bo'lsak besh yuzga yaqin qo'lyozma va mingga yaqin toshbosmadan tashqari biz misrga borganimizda bir yuz o'ttiz mingta bir yuz o'ttiz to'rt mingta elektron qo'lyozma kitob olib keldik bu degani o'zbekistondagi hamma qo'lyozmlarni yig'isganda shuncha chiqmaydiqoy ya'ni bu hozir bizni asosiy boyligimizdan bittasi masalan u ichidagi misrdagi turkiya tunis bolgariya erondagi suriyadagi ya'ni ko'plab davlatlar qo'lyizmalarini elektron shakli olingan qo'lyizmalarni nusxalarida ya'ni bu degani biz uchun bir necha yilga yetadigan manbalar baza yig'ildi hozir mana yana bitta yo'nalishimiz bor xalqaro yo'nalish xalqaro yo'nalish bo'yicha hozir o'ttiz ikkita davlatdagi markazlar bilan memorandumlar ya'ni anglashuv uh, aloqalarni o'rnatganmiz kelishuvlarimiz bor masalan bizni tadqiqotchilarimiz yaqindagina turkiyada uchta mutaxassisimiz aynan qo'luzmalarni restavratsiyasi bo'yicha o'sha haligi sulaymoniy kutubxonasidagi shifoxonaga borib kelishdi oksford islom tadqiqot markazida bizni bitta xodimimiz imom buxoriy va termiziy a'lotlari degan stipendiyasi bor uni o'shani yutib ketib u yerda o'z tadqiqotini olib boryapti oksfordda yana bir yangilik aytish mumkin hozir bizni markazimizda imom buxoriy xalqaro stipendiyasi joriy etildi bu yildan boshlab mana apreldan birinchi o'sha xorijdagi mutaxassis kelib bizda ish boshlaydi ikki oyga stipendiya beramiz ikki oy davomida aynan shu imom buxoriy yoki imom buxoriy kabi allomalarni tarixini ijodini qo'lyozma umuman o'zbekiston tarixiga oid shug'ullanayotgan tadqiqotchilar kelib ikki oy davomida imom buxoriy stipendiyasini yutgan shaxs xorijiy shaxs kelib bizda tadqiqot olib borishga imkoni bor haligi narsa yana savol tug'iladi biz ularga imkon yaratib berishimiz kerak shuning uchun ham shu shunchalik baza yaratmoqchimizki biz ya'ni kelgan tadqiqotchi qo'li yetsa qo'lini shundoq uzatsa hammasiga yetadi dunyoni xohlagan qo'lyozmasiga yetkazishi mumkin xohlagan adabiyotga yetkazishi mumkin biz o'sha e, misrga turkiyaga borganda sakkiz tonna kitob olib keldik sakkiz tonna bu, e, bu, bu hammasi arab tilidagi manbalar hadislar fiqh tarix kalom kataloglar kataloglar e, hozirgi kunda e, aynan qo'lyozmalarni o'rganish bo'yicha shug'ullanagan odamlar uchun katalog juda muhim narsa bu katalogda nimalar bo'ladi masalan fransiya milliy kutubxonasi bnf deyiladi o'sha e degan ko'chada joylashgan shu kutubxonani o'nga yaqin katalogi bor faqat islom diniga oid kitoblarini boshqalari ham bor masalan arab bo'lmagan fors tili bor yoki indoneziya tili bor yoki malay tili bor yoki boshqa tillari bor arab tilia o'nga yaqin u yerdan biz nima olamiz imom buxoriyni yana bitta asari qayerdan topilib qolishi mumkinligini topishimiz mumkin bu masalan kutubxonani kaliti kutubxonaga kirmasdan turib ham siz kutubxonada qanaqa asar borligini va asar qachon kim tomonidan ko'chirilganligini yoziladida yagona ma'lumotlar bazasidatobt tarixi bilan shug'ullanadiganlar juda qiziq narsalar borda masalan o'ttizga yaqin savollarga javob berishingiz kerak asar nomi asar muallifi asar tili asar mavzusi asar boshi u nimaga kerak har bir qo'lingizni mani kalafoni bo'ladi kalafon degani xattot tomonidan ko'chirili o'sha nimasiod qayti bo'ladi oxirida yoziladi masalan ya'ni bu kitob falonchi yili falonchi hijriy yili masalan buxoroning gavkashon madrasasida falonchi xattot tomonidan <imitation> ko'chirilgan <imitation> deb yozilgan yoziladi bular keyinchalik o'sha xattot haqida ma'lumot beradi xattot qayerda yashagan ekan xattotlar ham bizda minglab xattotlar bo'lgan u xattotlikni o'zi bir katta bir ilmda u nechta buxoro xattoik maktabi samarqand xatolik maktabi yani, bular hammasi juda mohir xattotlar bo'lgan yani, va bular xattotlarni bilishimiz ham o'rganishimiz ham bizgu muhim chunki xattot ham bir san'at har bir qo'lyozma borku bitta nodir asar bitta e, san'at asari biza mana pikasso yoki mane asarlarini aktyorlarni million dollarlarga sotgani ko'ramiz bizaniki qatkam o'sha asarlar e, o'sha kamoldin behzod masalan leonardo da davinchidan kam joyi yo'q ularni kim qadriga yetadi biz qadriga yetmasak hatto bir xillar um, borku bitta o'sha qur'onni yoki tarxiy buxoriyni ko'chirib butun umri o'sha pulni yashagan odamlar bor ya'ni shunchalik chiroyli nafis uni uslublarbilan ko'chirganligi uchun ayni kunda qanday bir ilmiy izlanishlar ustida faoliyat yurityapsiz hozirgi asosiy bir yo'nalishlarimdan bittasi bu kutubxonalar tarixi biz um, bilamizki movron um, nahrida o'zbekiston um, hududida juda ko'p kutubxonalar bo'lgan juda boy kutubxonalar bo'lgan lekin taqdir taqqosasi bilan bu kutubxonalar haqida biz tarixiga uncha shu vaqtgacha ahamiyat bermaganmiz lekin aslida bu davlatchiligi davlatchiligimiz tarixi bo'yicha juda muhim ma'lumot chunki kutubxonalar bilim manbai yillar asrlar davomida ilm manbai bo'lib kelgan biz agar kutubxonalar bo'lmaganda imom buxoriyni ham motrudiyni ham zamaxsharini ham nasafini ham o'qma bo'lardik chunki kutubxona bizni zamonimizgacha yetkazib kelishda asosiy joy bu kutubxona bo'lgan o'sha qo'lyozmalarni şey ham kelishiga şey, sababchi bo'lgan şey, şey. qo'lyozmalar sababchi faqat kutubxona bo'lgan bizni yurtimizda qanday kutubxonalar bo'lganligi ular tarixi qayerga borib taqalishi va bu kutubxonalar qanaqa rivojlana bordi va uni qanday shakllari bo'ldi va bu, bu kutubxonani ka, bu kim tashkil qildi hozir an o'ylaydigan qarasangiz man tarixni o'rganib chiqdim birinchi kutubxonalar somoniylar davriga to'qqizinchi asrlarda kutubxonalar bo'lgan o'sha ibn sinoni o'zini estaliklarida yozadi somoniylar amrini tuzatganligi uchun ibn sinoga shunday izn beradi amir aytadiki sanga istagan narsa mana saroyda istagan narsangni olib ket deydi ibn sinoga ibn sino kirib aytadi menga hech narsa kerak emas kutubxonani ko'rsating deydi shu o'tadi men shunday kutubxonaga kirdimki kitoblarga to'la sandiqlarni ko'rdimki bu kitoblarni men oldin ham ko'rmagan edim va umrim umrimdavoid uchratmagan kitoblarni ko'rdim qarang qanaqa kutubxona bo'lgan ibinsino e iminsino bu'guncha qancha kitob o'qib chiqib bo'lgan lekin shu kitoblarni ko'rdimki shu hayot davomida hali bu kitoblarni ko'rmagan edim deydi ya'ni o'sha somon buxorodagi somoniylar saroyidagi kutubxona shunchalik boy bo'lgan masalan bosqichma bosqich oladigan bo'lsak birinchi katta katta kutubxona bu saroy kutubxonalari bo'lgan ular saroy kutubxona o'ziga tashkil qilib keyin u kitoblarni madrasa uchun vaqf qilgan ya'ni madrasa masalan buxorodagi muhammad porso kutubxonasini oladigan bo'lsak katta bir tasavvuf shayxlaridan naqshbandiy shayxlardan katta bir reformator shayx bo'lgan muhammad porson nomi bilan mashhur bo'lgan muhammad podson kutubxonasi unga bobolardan o'tgan o'sha muhammad posto katta kutubxonani tashkil qilgan en qizig'i shundaki uni ichida o'sha motrudiyni asarlari qadimgi masalan klassik ya'ni mumtoz davrdagi mumtoz adabiyot mumtoz arab yoki islom ilmlariga oid asarlar hammasi shu erda saqlanib qolgan hozir o'sha uni aksariyat qismi abuayhon beruiy nomidagi sharqshunoslikntu saqlanyapti hozirgi kunda dunyoda sakkizta davlatdan izini topdik qarang shunchalik kitob kutubxona mashhur bo'lgan lekin chiqib ketgan qarang fransiyada sakkizta nusxasi o'n oltita nusxa sankt peterburgda saqlanyapti qozondan chiqdi gruziyadan chiqdi asosiy qismi o'zbekistonda qarang sakkizta davlata tarqilib ketgan butun boshli kutubxona katta kutubxona demak shunchalik nodir kitoblar saqlanganligi demak eng katta kutubxonalar bizni yurtimizda bo'lgan yurtimizda bo'lgan har bir shoh saroyida kutubxona bo'lgan qo'qon saroyida xiva xonligida ham har bir o'sha muhammad rahimxonni o'zini katta kutubxonasi bo'lgan feruz nomi bilan mashhur bo'lgan muhammad rahimxon xivaxoninin katta kutubxonasi bo'lgan buxoroda o'sha o'ninchi asrlarda fajarak degan kutubxona yonib ketadi katta madrasa bo'lgan madrasani kutubxonasi juda katta bo'lgan u yonganda haligi butun shaharga o'tib qo'yishgan jarayon chunki shunchalik ko'p kitob bo'lgan u yonib ketgandan keyin bizda kitob ko'pligidan shu qadar kuchli yong'in bo'lgan kuchli yong'in bo'lganlini tasavvur tasavvur qila o'ninchi asr manbasida narshaqiyni kitobida o'sha yani, buxorodagi bo'lgan yong'inni tasvirlaydi bu endi bitta buxorodigina aytyapman samarqandda kutubxona bo'lgan xivada bo'lgan amir temurni qanaqa katta kutubxonasi bo'lgan amir temur kutubxonasini hali biz topa olmadik topganimiz yo'q bilmaymiz qayerga ketdi kutubxona u kimlardir aytadi uni o'sha ulug'bek nevarasi ulug'bekka o'tgan u tabiiy hol lekin ulug'bekdan keyin qayerga ketdi kutubxonani o'rganar ekanmiz bir yangi bir uslubdan foydalandik biz hozir bu muhrlar ya'ni o'sha vaqtlarda har bir kitobga muhr urilgan masalan o'sha shoh o'zini muhrini urgan qozi yoki o'sha muftiy shayx o'zini har bir odam hatto o'zi shaxsiy odama o'zini muhrini o'rgangan ya'ni o'ziligligini yoki o'sha madrasaga vaqf qilganligini bildirish uchun tushunarli shu muhr orqali kutubxonani tiklayapmiz bizlar abdulahatxonni qanaqasi anaqasi kutubxonasi bo'ldi subbonqulixon qanaqasi bo'ldi amir olimxon qanaqa bo'ldi amir muzaffar qanaqa kutubxonasi bo'ldi ya'ni u muhr qo'yganku qo'lyozmasiga shuni qo'lyozmani yig'yapmiz har bir qo'lyozma ko'rib chiqib muhrlaridan uni qayta tiklashga harakat qilyapmiz hatto mana dukchi eshons andijon voqeasi yoki andijon qo'zg'oloniii mashhur bo'lgan biz tanigan dukchi eshonni ham o'sha xonaq ostida o'zi muhr bosgan kutublar bo'lgan ekan kutbxonasi bo'lgan ekan deyarli ikki yuzga yaqin kitob qo'lyozmasini topishga harakat qildik demak bu borada izlanishingiz davommoqda davom etyapti juda yam yaxshi shoosul aka mana biz ulug' ajdodlarimizni mutafakkirlarimizni o'z davrida qilgan beqiyos ishlari madaniy meroslari haqida suhbatlashyapmizda aytingchi ularni qaysi bir jihatlarini o'sha davrdagi qaysi bir g'oyalarini bugun uchun juda dolzarb deb hisoblaysiz man o'ylaymanki o'sha yuz yillab davomida ajdodlarimiz bitta savobli xayrli ishga qulurishgan o'z nomidan o'sha madrasalar qurdirgan va madrasalarga kutubxonalarga kitob hadya qilishgan man o'ylayman bu o'zini ahamiyatini hozir ham yo'qotmagan hozirgi tadbirkorlarimiz ham shunday bir yo'lni ishga qo'ysa bo'lardi ya'ni jamoat kutubxonasini tashkil etishsa manimcha maqsadga muvofiq bo'lar deb o'ylayman chunki bu bizni qonimizda bor an'anada kutubxonani o'rganar ekanman shundan ko'rinyaptida ya'ni o'sha har bir uh, amaldor yoki qaysidir bir uh, zodagon ortgan pulidan madrasa uchun madrasa endi maktabda hozir maktab, maktab uchun yoki uh, bir xonaqoh uh, uchun yoki jamoat anaqasi uchun bir kutubxona yaratganligini guvoh bo'lyapmiz bizni yurtimiz juda boy ma'naviy merosga ega va bu merosni bizga hech kim chet eldan yoki xorijdan kelib o'rgatib qo'ymaydi shu yoshlarimizni to'g'ri yo'lga boshlashda ularni ajdodlarga munosib farzand bo'lishda tarbiyalashda faqatgina o'zimizni kuchimizga ishonishimiz kerak va o'ylaymanki bizni kuchimiz yetadi va yoshlarimiz bu hozirgi kunda qilayotgan ishini qadrlashadi shavosil aka samimiy suhbat qimmatli ma'lumotlar uchun minnatdorlik bildirib qolamiz siz bilan yana shu kabi mavzularda suhbatlashishni niyat qilib qolamiz rahmat salomat bo'ling qadrli teletomoshabinlar eslatib o'tamiz biz bilan suhbatda imom buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi direktori shavosil ziyodov bo'ldilar e'tiboringiz uchun tashakkur yana efir orqali ko'rishguncha xayr salomat bo'ling